Inson ehtiyojlari orasida avtomobilga talab alohida va bu jamiyatda juda ko'plab munosabatlarni yuzaga keltiradi. Xususan birgina piyodaga bog'liq jihatlarni oladigan bo'lsak, ayrim hollarda oqibati baxtsiz hodisa bilan tugashi tufayli jiddiy e'tibor talab etadi. Ammo yuz berayotgan ko'ngilsizliklarni bir tomonlama bartaraf eta olamizmi? Xo'sh, piyoda madaniyati qanday bo'lishi kerak? Bugun shular haqida so'z yuritamiz. Aksariyat piyodalarimiz nima qilishadi bilasizmi? Transport vositasi hali uzoq-ku, demak ko'z bilan chamalab ko'riladi va bevosita yugurib o'tsa men o'ta olaman. Bu aksincha piyoda madaniyatini nima qiladi? Buzilishiga olib keladi. O'z navbatda haligi piyodani yugurib ketayotganini ko'rgan shofyor ham, demak u tormoz bermaydi yoki bo'lmasa o'sha mashinani to'xtatish, sekinlashtirish haqidagi buyruqni bajarmaydi va natijasida piyodada ham demak juda ham tezlik bilan harakatlanish bo'ladi, ikkala o'rtada demak ziddiyat kelib chiqadi va natijada o'sha baxtsiz hodisa yuzaga kelishi mumkin. Inson qachon madaniyatli bo'lishi yoki uni qanchalik saviya, u qanchalik tafakkurga ega ekanligi mana shu ko'chada oddiy yurish qoidalariga amal qilishi va to'g'ri yo'ldan o'tishi, belgilangan joylardan to'g'ri yo'nalishda va o'sha svetoforga qaraganda chiroqlarga qarab vaqtida o'tishidan ham mana shu inson madaniyatini qay darajada ekanligini ko'rsatib beradi. Shiddat bilan taraqqiy etayotgan ayni zamonda hayotimizni avtomobillarsiz tasavvur eta olmaymiz. Unga ehtiyojimiz juda katta. Zero qachonlardir ko'chada avtomobillar harakatlana boshlagan davrlardan haydovchi va yo'lovchi munosabatlari muammolari paydo bo'la boshlagan. Bugun ham shu muammo davom etib keladi. Lekin qaysidir davrga nisbatan bir necha 10 balki 100 barobar oshgan. Bunga qanday omillar sabab? Mana o'z ko'chalarimizda ko'ramiz, ayniqsa mana piyodalarni oladigan bo'lsak, piyodalarimizda yo'lni duch kelgan joydan o'tishadi. O'tishligi ham mayli, ko'p hollarda yosh katta piyodalarimizni, men yosh bolalarni yetaklagan holda, qoidalarni buzgan holda, shu farzandlarini, o'zlarini hayotini xavf ostiga qo'ygan holda yo'ldan duch kelgan joydan kesib o'tishadi. Albatta, shu maqsadda Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan doimiy ravishda targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirib boriladi. Ushbu amalga oshirilayotgan targ'ibot va tashviqot ishlarida fuqarolarimizga birinchi navbatda o'sha harakatlanish madaniyati haqida tushuncha beramiz. Harakatlanish madaniyati yuksak darajada bo'lsa, yo'l harakati ishtirokchilari yo'l harakati qoidalariga so'zsiz ongli ravishda rioya qilishsa, o'ylaymanki, avtomobil yo'llarida demak shu qiyinchiliklar tug'dirmaydi birov-birovga yoki shu yo'llarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olishga xizmat qiladi. O'zimiz ona bo'lib, ota bo'lib turib, bolalarimizga o'rgatamiz-da, noto'g'ri tarbiyaga, noto'g'ri holatlarga yo'l ochib beramiz. Belgilangan joydan o'tmaymiz, svetoforga ahamiyat qilmaymiz. Bu bolalarimizga ta'sir qiladi, ular o'shandan ibrat oladi. O'sha ko'nikmalar asosida ular ham ertaga ona bo'ladi, ota bo'ladi. Xuddi shu biz qilgan kamchiliklarni davomiy holatiga olib kelyapti. Avtomobillar sonining ortishi bu ham bir mamlakatimiz farovonligi, xalqimiz farovonligining oshganini belgisi, natijasi deb tushunishimiz kerak. Ilgari agar bitta mahallada 2ta, 3ta shaxsiy avtomobil bo'lsa, hozir oilalarimiz bor, hatto jon boshiga bittadan avtomobil. Bu avvalo o'sha yurtimizdagi farovonlikni oshishi, qolaversa o'sha yurtimizda mehnat qilib halol daromad topish uchun shart-sharoitlar yaratilganligi va o'sha daromadiga yarasha inson o'zi xohlaganicha o'zi uchun qulayliklar yaratish uchun imkoniyatlarni yetarli ekanligi. Har bir inson o'sha yo'l qoidalariga, piyoda qoidalariga va haydovchi esa mashina haydash bo'yicha madaniyatini yanada chuqurroq o'rganishi va unga amal qilishi shu davr talabi bo'lib aylanyapti. Demak, bunda piyodalar o'sha belgilangan shunday holatlarni kuzatamizki, o'z belgilab qo'yilgan yo'l chiziqlari turib, piyoda o'tish yo'laklari turib, boshqa joylardan yo'lni o'rtasidan xohlagan vaqtda kesib yugurib o'tish holatlari yoki bo'lmasa bolalarni ayrim holatlarda uchratamiz. Bolalar yugurib o'tib ketish holatlarini oqibatda bir qancha hozirgi kunda yo'l harakati bo'yicha avtoavariyalar sodir bo'layotganini guvoh bo'layapmiz. Piyoda madaniyati qachon shakllanadi? Qachonki o'sha yo'ldan o'tish jarayonida o'sha transport vositalarini
dan o'zini piyoda ham himoya qila olish kerak bo'ladi. Chunki bevosita mana hozir kunda yo'l transport hodisalarining bo'lishiga faqatgina transport vositasini haydovchisini emas, aksincha o'sha unga qarama-qarshi tomondan chiqib kelayotgan piyoda ham bevosita aybdor emas deb ayta olmaymiz. Chunki piyoda ham o'sha kelayotgan yoki yo'ldan o'tayotgan paytda kelayotgan mashinani yoki harakatlanayotgan transportni hisobga olish kerak bo'ladi. Haydovchi va piyoda munosabatlari haqida gap ketar ekan, nafaqat haydovchi, balki piyoda madaniyati degan iborani ko'p qo'llash va unga amal qilish dolzarb ahamiyat kasb etib bormoqda. Chunki ko'pincha yo'lovchining ehtiyotsizligi ham yo'l transport hodisasiga sabab bo'lmoqda. Buni quyidagi tasvirlarda ham ko'rish mumkin. Musiqa eshitib yo'lni kesib o'tadigan holati bor. Endi uyali aloqa telefonida kim bilandir gaplashib o'tib boradigan holatlari bor. Kerak bo'lsa yoshlarimiz shu telefonida o'yin o'ynab yoki kim bilandir aliga SMS yozishib turib ham qatnov qismini, yo'lni qatnov qismini kesib o'tish holatlari bo'ladi. Ya'ni buni diqqat e'tibori to'lig'icha shu telefonda aloqa vositasida. U atrofida bo'layotgan narsadan mutlaqo bexabar. Atrofida bo'layotgan narsaga mutlaqo e'tiborsiz. Yana aytaman, o'zini jonini, boshqaning jonini, ikkita oilani, kamida ikkita oilaning tinchini xatarga qo'yayotganini hatto xayoliga ham keltirmaydi. Mashina agar urilsa ham yoki nimadir bo'lsa ham buni tuzatsa bo'ladi, a inson hayotini unaqa loqaydliklarga yo'l qo'yishimiz kerak emas. Haqiqatan ham buvlarimiz oldindan o'rgatgan ayrim narsalar bor. Mana o'zimiz hayot tajribamdan kelib chiqqan holatda bu mumkin bo'lam, bu mumkin emas deb o'sha buvlarimizdan, dodalarimizdan eshitganlarimizni qilamiz. Mashina ko'p, harakatlar juda ham tez. Svetofor, hamma svetofor ham 30 sekundda yonadi degani emas. Biz tayyor turishimiz kerak. Yonimizdagi balkim telefonlarga chalg'ib emas, bolani qo'lidan ushlab, bolajonim, mana svetofor yondi. Biz tez o'tib olishimiz kerak. Har doim muloqotda bo'lishimiz kerak. Juda ham ahamiyatli bo'lib, biz nafaqat qo'limizni bolalar bilan o'tayotganda yoki yonimizda katta yoshliklar ham bo'ladi. Ularni ham bir har bir inson muruvvatli bo'lishi kerak. Yo'lda ko'ramiz. Og'ir yuki bilan turgan yoshi kattalar turgan bo'lsa, ularni yukini olib, axir bu savob-ku. Lekin afsuski, hamma yoshlar ham e'tibor qilmaydi bu narsaga. Bitta fuqaroni noto'g'ri yo'ldan kesib o'tishi holatida haydovchi u chunki yo'l belgi bo'lmagan, piyodalar o'tish yo'l belgi bo'lmagan joyda o'sha belgilangan tezlikda ketayotgan bo'ladi. U xayolida kimdir kesib o'tishi yoki yugurib o'tishi degan narsa bo'lmaydi. Ana shunday holatlarda piyoda kelib piyodani urganda, ana shu urilgan piyoda fuqaro bevosita tan jarohat oladi. Ham ma'naviy, ham moddiy zarar ko'radi. Sog'lig'ini yo'qotadi. Bir qancha nafaqat sog'lig'ini yo'qotadi, hattoki o'lim holatiga ham olib kelishi mumkin. Yoki bo'lmasa orqasidan kelib boshqa avtomashinani urilishi natijasida u haydovchiga ham shikast yetishi mumkin. Bitta fuqaroni noto'g'ri o'tishini oqibatida bir nechta fuqaro yoki bir nechta haydovchilar jabr ko'rishi mumkin. Mana shuni jiddiy e'tibor qaratish kerak. Hozir o'tib olaman deydi. Hozir o'tib olaman. Lekin odamda insonni nerv tizimi bor. Mana odatda o'zingiz ham yugurishda birinchi o'rinda olaman, yuguraman deysiz, lekin oyog'ingiz yurmay qoladi. Uni o'zimiz ham bilmaymiz nima uchunligini. Bu hammasi markaziy nerv sistemasi bilan bog'liqdi va natijasida tormoz bo'lib qolasiz. Va yuqorida aytganingizdek 2 soniyani ichida avtohalokat sodir bo'ladi. Aslida o'sha piyoda hisobini olish kerak yo'l jarayon. Endi bitta narsasi bor, bizda yo'l o'tish joylari bor-ku, ular o'rtasida ma'lum vaqt masofa bor. Masalan, men agar hozir deylik
ishxonamga o'tishim uchun yo'ldan kesib o'tadigan bo'lsam, to'g'ri qoida bo'yicha o'tadigan bo'lsa, anchagina oldinga yurib yana orqaga qaytib kelishim kerak. Lekin menga eng qulay variantni nima qilaman? Qoida buzsam ham to'g'ridan o'tib qolaman. Va natijasida bu birdamas birda meni bilan bo'ladigan baxtsiz hodisaning yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Ha, juda achinarli holatlar va oqibatda necha inson bevaqt o'lim topmoqda. Oilalar esa yaqin kishisidan ayrilmoqda yoki ba'zilar nogiron bo'lib qolayotgani sir emas. Odamlar aksariyat hollarda avtoavariyalarda haydovchilarni aybdor qiladi. Biroq piyodalarchi? Avvallari ularni yo'l harakati qoidasiga amal qilishiga shunchaki burch sifatida qarar edik. Bugun esa bu borada tartib va me'yorlar mavjud. Endi natija qanday? Tahlillar shu natijasiga ko'ra tegishli choralar ko'riladi. Agar bunga misol qiladigan bo'lsak, 2016-yil 1-mart kunidan yo'l harakati qoidalari yangi tahrirda qabul qilindi. Ushbu yo'l harakati qoidalarining 19-bandiga shu yangi qo'shimchalar qo'shildi shunday. Demak, bular shu piyodalar tomonidan hozirgi kunda juda ham ko'p uchrayotgan qoidabuzarlik bu shu har xil uyali telefonlardan, smartfonlardan foydalangan holda yo'llarni qatnov qismida harakatlanish yoki shu quloqlariga quloqchin taqqan holda yo'llardan harakatlanish. Shunga asosan, demak, yo'l harakat qoidalariga o'zgarish kiritildiki, unga asosan hozirgi kunda piyodalar yo'lni qatnov qismida harakatlanayotganda, yo'lni qatnov qismini kesib o'tayotganda piyodalarga har xil elektron vositalardan foydalanish, radio eshitish yoki musiqa eshitish, quloqchindan foydalanish taqiqlangan. Shunga asosan, demak, ushbu qoidabuzarlik uchun ham, demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda javobgarlik choralari belgilangan. Hozirgi kunda piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilgan taqdirda, demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 1-qismiga asosan eng kam ish haqqini 1/3 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi. Agar statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, joriy yilni o'tgan 7 oy davomida 200 mingga yaqin piyodaga, demak, tegishli choralar ko'rilgan. Aksariyat mana e'tibor bering, yosh katta ustoz insonlarimizda yo'l belgilariga qarab kerakli o'tish joyidan o'tadi. Lekin hozirgi kun yoshlarimizda aksincha, men biz piyoda madaniyatini shakllantirishga harakat qilsak ham, ularda bu narsani buzib o'tishga moyillik. Ularda nima asosiy narsa bilasizmi? Mashina kelyapti, nima men o'tib keta olaman deydi. Yoki bo'lmasa men piyodaman deydi. To'xtasin deydi u transport deydi. Nimaga u yurib ketyapti deydi. Va mana shu narsalar piyoda bilan avtomobil haydovchisi o'rtasidagi kelishmovchilik, ya'ni o'z ichida yuzaga kelayotgan kelishmovchilik. 2 daqiqaning ichida bu ham o'tib olishga harakat qiladi, u ham o'tib olishga harakat qiladi. Lekin asosiysi shuni 2 daqiqa ozgina kutib tursa, u o'tib ketadi, bu ham bemalolgina o'tishi mumkin bo'ladi. Har bir farzand ota-onan ideal, eng mukammal ota-ona, eng mukammal inson deb qaraydi. Uni xatti-harakatlarini ham mukammal va to'g'ri deb qabul qiladi. Shuning uchun ham har bir ota-ona farzandga o'rnak bo'lish kerak. Masalan, ko'cha-ko'yda piyodalar yurish yo'lagida yurganda ham yurish qoidalarini birdaniga o'rgatib ketish kerak. Har bitta belgilari, piyodalar yurish belgisini qo'yib qo'yilgan. Bu nima piyoda belgisi? Bolalar bilan bevosita suhbat o'tkazish kerak ota-ona, har bitta ota-ona. Bu belgi nima? Bu belgi nima? Bu belgidan nima harakatlanadi? Va svetofor qaysi chirog'ida o'tiladi degan suhbatlarni doimiy ota-ona muntazam yo'lga qo'yish kerak ko'chaga chiqqanda va ota-ona o'zi amal qilish kerak birinchi o'rinda. O'zi ota-ona amal qilsagina farzand orqasidan uni taqlid qiladi. Joriy yilning o'tgan 7 oyida respublikamiz avtomobil yo'llarida piyodalar ishtirokida 1868 ta yo'l transport hodisalari sodir etilib, ushbu hodisalarda 439 nafar piyoda halok bo'lgan va 1493 nafar piyoda turli darajadagi tan jarohatlari olgan. Achinarlisi, mazkur hodisalarning 415 tasi bevosita piyodalar aybi bilan sodir etilgan. Bizga kelganda ochig'ini aytishimiz kerak. Har qanaqangi yo'l transport hodisasi piyoda ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ladigan bo'lsa, oxir oqibatida haydovchi baribir aybdor bo'ladi. U yoki bu tarzda unga nisbatan yo ma'muriy javobgarlik, yo jinoiy javobgarlikka shu yurtdoshimiz tortiladi. Lekin xuddi shu paytda agar masalaga chuqurroq yondashadigan bo'lsak, o'sha holatni oxirigacha o'rganib, agarki piyoda aybdor bo'ladigan bo'lsa, kerak bo'lsa o'sha avtomobilga yetkazilgan zararni piyodadan undirib berishga o'tadigan bo'lsak, ehtimol o'sha moddiy xarajatlar, iqtisodiy bir og'irliklarni nazarda tutib, ehtimol bu ham bir
omil bo'lar bizi yo'lovchilarimiz qoidaga amal qilishlariga. Transport hodisasidan keyin tomonlar jabr ko'rmasa u bizi juda ham baxtimiz. Lekin tomonlar jabr ko'radi. Masalan, kimdir baxtsiz hodisa tufayli vafot etadi. Bu oila uchun va oiladagi bu oilani nerig oilaga nisbatan adovati ichki g'arazligi keladi baribir. Yoki bo'lmasa baxtsiz hodisa tufayli nogiron bo'lib qoladi yoki bo'lmasa mehnatga layoqatsiz bo'lib qoladi. Tasavvur qiling, mana oilani erkagi deylik baxtsiz tasodif ila demak shu transport vositasiga uchradi. Endi u odam mehnatga layoqatsiz, lekin oilani boqish kerak. Oilani boqish zimmasi ayol zimmasiga tushadi. Lekin bu zimmani har qanday ayollar ham olmaydi. Va natijada mana ko'ryapsizmi, bir oilaning bitta qoidamiz ikkita oilaga o'z-o'zidan zarar keltiradi. Insonlar psixologiyasi o'zgaradi. Mana bu jabrlangan shaxs o'z-o'zidan ruhiy tushkunlikka beriladi. Undagi kechadigan istirob, u o'zini ortiqcha deb his qilishi, aksincha o'sha baxtsiz hodisa davrida deylik, men qattiqroq bo'lmaydimi, men bunda yashagandan ko'ra yashamaganim yaxshi degan fikrlarni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Bolalarni yetim qolishi bu bir umrlik muhr bo'lib qoladi deb bu keyinchalik uni hayotiga katta ta'sir ko'rsatishi mumkin. Mana ko'pincha yuramiz mahallalarda, xalq ichida yuramiz. Otasi yo, onasi yo, hayotida kimtigi bo'lgan, kami bo'lgan oilalarni e'tibor qiladigan bo'lsak, buvlari, dodalari, yaqinlari qancha mehr bermasin, baribir sezilib turadi o'sha oilada otani yo'lligi, noto'liq oilaligi yaqqol namoyon bo'lib turadi. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun har bir inson avvalambor o'zini tinchligini, o'zini salomatligini o'ylashi kerak. Bugun ko'cha manzaralarini kuzatsangiz, hamma shoshgan. Kimdir ishga, o'qishga, kimdir boshqa yumushlar bilan. Biz ana shu jarayonda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan piyodalarning yo'l harakati qoidalariga qay darajada amal qilishini o'rgandik. Mana biz guvoh bo'lgan hodisalar. Piyoda madaniyati deganda nimani tushunasiz? Birinchidan, piyodalarni shopirlik hurmat qilish kerak. Ikkinchidan, yo'l harakati qoidalariga rioya qilish kerak. Piyoda madaniyati bilmadi. Piyoda madaniyati deganda yashil chiroq yonganda o'tish, qizilda to'xtab turish. Mana shu narsa. O'zini avvalambor o'zini xavfsizligini ta'minlaydi deb piyodalar. Masalan, belgilangan chizig'idan o'tsa o'zini umriga, piyodalarning ham xavfsizligiga, mana shopirlarni, avtomobillarning xavfsizligiga ham juda katta yordam berishgan bo'lishadi. Yo'lni qonun qoidasini shu yo'l harakati qoidalariga rioya qilib, svetofor yashil odamlar uchun yashil yonganda o'tish, har doim o'sha zebra yo'lakchalaridan yurishni tushunaman. Shu masi yo'ldan o'tayotganda qonun qoidalariga qarab ehtiyot bo'lib, o'zligiga ham foyda ehtiyot bo'lishsa, ko'chada ketayotgan shoferlar, shoferlarga ham foyda. Har tomonlamada endi. Tunnellar qilib qo'yishgan mana, yer osti yo'llari qilib qo'yishgan mana mumkin bo'lmagan joylardan o'tib kelishyapti shoferlarga xalaqit qilib. Albatta u qiyinchilik tug'diradi hammaga. Harakatlanish madaniyati o'zi nima degan narsa? Harakatlanish madaniyati bu nima? Yo'l harakati ishtirokchilarini amaldagi yo'l harakati qoidalariga so'zsiz, ongli ravishda rioya qilishlari. O'zingiz yo'l harakati qoidalariga amal qilasizmi? Piyoda yo'lakchasidan o'tayotganda amal qilaman. Ha, amal qilaman. Shoshib ketayotgandim mana u. Yig'ilishimda bor edi. Men chopib o'tib ola qolgandim-da. Qizilda o'tdingiz-da. Piyodalarni o'zi deb o'ylayman. O'sha svetofor odamlar uchun qizil yonib turganda ham o'zlari o'tadi. Iloji bo'lsa amal qilishga harakat qilaman. Amal qilaman? Ha, qilamiz-da. Yo'l harakat qoidalariga amal qilamiz-da. Iloji boricha harakat qilamiz endi. Piyodalar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarda ko'proq kim aybdor deb o'ylaysiz? O'zimiz-da. Ko'pincha guvoh bo'lamiz, shopirlar aybdor hisoblashadi. Chunki piyodalarning o'zida ham ayb bor. Har doim shopirlar aybdor bo'lmaydi, piyodalar ham beetibor bo'lib, qizil chiroqlardan o'tganda e'tiborsizlik qilishadi. O'shaning uchun shopirlar aybdor hisoblashadi. O'z yo'lovchini o'zi aybdor bo'ladi. Asosan
piyodani o'zi ko'proq aybdor, sabab pishxod bo'lmaganda pishxod yo'q, piyodalar yo'lakchasi yo'q joydan o'tib ketadi. Ikkala tomon ham aybdor bo'ladi. Piyodalar uchun belgilangan joy mavjudligi haqida ko'p gapirilmoqda, targ'ib etilyapti. Lekin shoshib turganda qoida buzish holati baribir uchrayveradi. Nega piyodalar bu haqda jiddiy o'ylab ko'rmaydilar? Yo'lning qatnov qismida taksi to'xtatish holatlari namoyish etilgani ham piyodalarning mas'uliyatsizligi emasmi? 3 kishi bir katta serqatnov yo'lni kesib o'tishimiz kerak bo'ldi. Endi zebra deb o'rgangan xalqimiz oddiy muloqotda yo'lovchilar o'tish joyi. Shuni yoniga kelganimizda hamrohlarimizdan biri hech qayoqqa qaramasdan shu qatnov qismiga yo'lni o'tgan paytida ikkinchi hamrohimiz tanbeh berdilar. Endi ehtiyot bo'lmaysiz, bunsa endi yo'l bizniki, avtomashina to'xtash kerak degan munosabatda aytdilar. Shunda men e'tiroz bildirib aytdimki, agar bu texnika pand berishi mumkin xohlagan vaqtda, tormozi ishlamay qolishi mumkin, yo'lovchini xayoli qochishi mumkin. U kelib, yo'lovchini turtib yuborgandan keyin u haydovchiga nisbatan ma'muriy, boringki jinoiy javobgarlik bo'yicha ish qo'zg'atilib, uni jazolangan taqdirda ham joni og'riydigan sizku degan gapni aytganimdan keyin bu ham to'g'ri dedilar-da, ertasi kuni xuddi shu joyda o'tish kerak bo'lganida keling svetofor yonida o'taylik degan taklifni berdilar. Bu bilan nima demoqchiman? Bu bilan yo'lovchi madaniyati eng avvalo bitta narsani biz o'zimiz piyoda yurgan insonlar tushunishimiz kerakki, piyodalar agarki biror korxol bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda bizni sog'ligimizga, bizni kerak bo'lsa jonimiz xatarda qoladi, sog'ligimiz xatarda qoladi. Bu asosiy yo'lga o'tib ham hatto fuqarolar to'xtatib taksi gaplashib kelgan holatdan guvoh bo'lyapmiz. Vaholanki, ana shu to'xtagan mashinaning ortida bir qancha avtomashinalar to'planib qolishi, tirband bo'lib qolishi va noqulay holatlarga tushib qolishi yoki bo'lmasa orqadagi avtomashina haydovchisi tomonidan har xil haqoratlar yoki qattiq do'q holatlari, mana shunday holatlarni ham yuzaga keltirib chiqaradi. Demak, har bir haydovchi, har bir fuqaro mana shu yo'l qoidalariga, piyoda qoidalariga va ko'chada yurish belgilariga jiddiy e'tibor qaratishi va madaniyatni amalda namoyon etishi kerak. Ana shundagina bir-biriga hurmat, bir-biriga bo'lgan munosabat to'g'ri shakllanadi. O'zboshimchalik yoki to'qlikka sho'xlik deb qarayotganimiz bu salbiy illatlar ertaga o'smirlarga salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi? Xo'sh, bugun aqlli va mulohazali insonga xos bo'lmagan yana qanday kamchiliklar aniqlanmoqda? Bunday tartibbuzarliklarga nisbatan qanday choralar qo'llanilyapti? Hozirgi kunda, demak, xodimlarimizga planshet xarid qilish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Yaqin davr ichida xodimlarimizga planshetlar bilan xizmatga olib borishadi va albatta ushbu qoidabuzar piyodalarni planshetga rasmga olib, ularga elektron tarzda bayonnoma rasmiylashtirib, ushbu bayonnomalar, demak, 3 kun ichida piyodani uyiga jarimaga solish to'g'risidagi qaror sifatida yuboriladi. Bu ham, demak, shu piyodalarga chora ko'rishni mexanizmini yengillashtiradi va albatta kelajakda piyodalar tomonidan sodir etilayotgan qoidabuzarliklarni sonini kamaytirishga xizmat qiladi. O'smirlik davri bola taraqqiyotida juda ham bir jo'shqin davr hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan ular ko'proq bellashishadi. Ya'ni to'xta deydi, kim o'zarga, men o'zimni zo'rligimni ko'rsataman. O'zi asli uni ham tegdigizining nima psixologiyasini qarab chiqsangiz, bularda asosiysi nima bo'lar ekan bilasizmi? Kim o'zarlini kelib chiqishi nimadan bo'ladi? Mana yaxshi o'qiydigan bolalar biz tan olamiz, ular yaxshi o'qigan uchun jamoatchini tan olamiz. Endi hamma ham jamoatchi, hamma ham yaxshi o'qiydigan emas-ku. Ular ichida innektin tanilmay bir chekkada qolib ketgan farzandlar, o'smirlar aytarganki, to'xta deydi. Men tanilaman qaysi usul bilan, qoida buzish yo'li bilan va ular qoida buzishga harakat qiladi. Endi qoida buzishda ko'chadagi faoliyatda ki deydi, garavoylashamiz deydi. O'z yo'l transportiga yo'lga chiqamizda kelayotgan transport oldida san tezlik bilan o'tib ketishing kerak. Lekin vaholanki transport ham uni hisobga olmaydi, transport haydovchisi. Va natijasida yuqoridagi baxtsiz hodisa bo'ladi. Ayrim hollarda avtomashinaga uzoqni yaqin va og'irni yengil qiluvchi vosita sifatida emas, hashamdorlik belgisi yoki qandaydir g'ayritabiiy istaklarni bajaruvchi vosita sifatida qarash kayfiyati paydo bo'ldiki, bu piyoda madaniyatiga putur yetkazyapti. Demak, bugun inson xavfsizligi, ma'naviyati bilan bog'liq munosabatlarda jiddiy mas'uliyat zarur.
Shunday ekan, haydovchi va yo'lovchi o'rtasida o'zaro kelishmovchiliklarni keltirib chiqaruvchi bunday qiliqlarga barham berish muhim. Piyoda madaniyatini ham biz shakllantirishimiz kerak. Va buni shakllantirish maktabgacha ta'lim muassasalarida o'yin tarzida yoki suhbat tarzida albatta yo'l harakati qoidalari bolaning yoshiga moslab o'rgatiladi. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'rgatiladi. Mana oliy ta'lim muassasalarida ham vaqti-vaqti bilan shu davlat avtomobil nazorati yoki yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ishtirokida suhbatlar o'tkaziladi, turli tadbirlar o'tkaziladi. Lekin bu borada yana hamma vaqt aytadiganimiz oilaning vazifasiga, oilaning ishtirokiga biz urg'u qaratishimiz kerak bo'ladi. Agarki ota-ona o'zi shaxsiy namuna bo'lmasa ekan farzandiga. Ko'p ko'ramiz. Hattoki o'sha yer osti yoki yer usti o'tish yo'llari jihozlangan yerlarda qolaversa, o'sha piyodalar o'tish joyi jihozlanmagan yerlarda 4 ta, 5 ta yo'lakli 4 qator, 5 qatordan avtomobil yuradigan yo'llarni ba'zan ko'zim bilan ko'rib juda achingan holatim yoshkina bir singlimiz bitta farzandi bolalar aravachasida ikkinchisi uni etagidan tutgan bir 40 qadam boring 50 qadam narida yer osti o'tish yo'lagi bo'la turib serqatnov ko'chani kesib o'tayapti. Avvalo u boya aytganimizdek o'zini jonini farzandlarini jonini xavotirga qo'yib bu bilan o'sha bolani tarbiyasiga ham albatta juda katta zarar yetkazadiki o'sha bola shunga o'rganadi. Demak, kattalar qildimi mumkin degan fikr shakllanadi bolada. Chunki bola aksariyat hollarda, ayniqsa kichik yoshdagi bolalar har qaysi xatti-harakatni, faoliyatni kattalarga taqlid asosida o'rganadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 19 maydagi 377 sonli qarori bilan 5 yillik konsepsiya va ushbu konsepsiyani amalga oshirish bo'yicha 2 yillik yo'l xaritasi qabul qilganmiz. Demak, konsepsiyamiz 3 ta yo'nalishdan iborat. Konsepsiyamizdan 3-chi yo'nalishi bevosita, demak, shu yo'l harakati ishtirokchilarining madaniyatini yuksaltirish, ularning bilim darajasini oshirishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'rsatib o'tilgan. Shunga asosan yo'l xaritasida bir qator vazifalar qo'yilgan, ular asosida, demak, hozirgi kunda ishlar amalga oshirilyapti. Va albatta, shuni alohida ta'kidlab o'tishim kerak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini 2018 yil 30 avgustdagi 701 sonli qaroriga asosan respublikamiz sudida haftaning har juma kuni, demak, yo'l harakati xavfsizlik targ'ibot kuni deb e'lon qilingan. Ushbu kunda xodimlarimizni, barcha xodimlarimizni bevosita shu targ'ibot tashviqot ishlariga yo'naltiriladi. Agar sizdan hayotingizni tinch va xotirjam yashashni istaysizmi yoki muammolar bilan deya so'ralsa, albatta xotirjamlikni tanlaysiz. Lekin muammoni tanlamasangiz-da, uni yuzaga keltirishdan nima naf? Ayniqsa bu hayotingiz bilan bog'liq bo'lsa. Demak, so'nggi xulosa o'zingizdan. Omon bo'ling.